Do'stlar, 2026-yil 3-aprelda bugun gulxonamizdagi gullarni narxlari bilan tanishib chiqamiz. Birinchi o'rinda Jenskiy Shassedan boshlaymiz. Buni narxi 80 ming so'mdan do'stlar. Tayyor filtrli tuvaylarda bo'ladi. Olib keling kamera. Bu tomonda mana har xil turdagi alakazaya gullarimizdan bor mana. Xolasangiz, oq yo'lligidan xolasangiz bu qoralardan bor do'stlar. Bular narxi 120 ming so'mdan. Bu tomonda sipati film gullarini kattaroq variantlari bor. Bular narxi 130 ming so'mdan. Bular chiroyli bo'lib ochilib turishini qarang. Bu tomonni bitta ko'rsatib qo'ying. Juda ham chiroyli holatda ochilib turibdi. Do'stlar, sanseveriyalarimiz kichkinalar, kattalardan tugab qolgan. Bular narxi 100 ming so'mdan bo'ladi. Bu sanseveriyaning O'zbekistonda yana ikkita nomi bor. O'zbekiston nomini bilganlar kommentariyaga yozib yuboringlar. Mayli, bittasini aytaman. Buni qaynana tili ham deyishadi. Yana bitta nomi bor. Kim biladi? Kommentariyaga yozib yuborsin. Shunaqangi tayyor tuvaylarda Dratsena kompaktlarimiz ham bor do'stlar. Mana ichiga suvni quyib qo'yib, buni shunday solib qo'yasiz. Bular narxi 70 ming so'mdan bo'ladi do'stlar. Shunaqangi gigant monsteralardan ham bor do'stlar. Bular narxi 220 ming so'mdan bo'ladi. Buni soni cheklangan, 4 dona qolgan do'stlar. Mana shu gulning nomini kim biladi? Bilganlar kommentariyaga yozib qo'yinglar. Bular narxi 180 ming so'mdan bo'ladi. Mana yana do'stlar, sipati filmda kattaroqlari do'stlar. Ha do'stlar, 80 ming so'mdan. Bu tomonda ham qarang, hammasi oppoq, chiroyli bo'lib ochilgan. Bunaqa qora shahzo va fikuslardan ham bor do'stlar. Monstera mramornisi bo'ladi do'stlar. Buni topish juda ham qiyin hozirgi kunda. Bularning narxi 320 ming so'mdan. Zamiya gullarining qorasidan gigant variantlarini olib qo'yganmiz do'stlar. Bular narxi 250 ming so'mdan bo'ladi. Shunaqangi katta azaliya gullardan ham kelgan do'stlar. Narxi 300 ming so'mdan bo'ladi. Ob'yomni ham bitta ko'rsating. Bu tomonda qishdan yozin gullab turadigan kameliya gullarimiz bo'ladi. Katta assortimentda kelgan. Bular 180 ming so'mdan, bo'ylari 1,5 metrdan baland bo'ladi. Mana hammasi sveji, yangi g'unchada, mana eski g'uncha emas, yangi g'uncha. Ko'zingizni oldida, uyingizda gullaydiganidan bo'ladi. Mana sveji hammasi. Kameliyaning bo'yi do'stlar mana. Bo'ylari baland. Hammasi g'ij-g'ij g'uncha. Olib keling. Hammasi mana g'ij-g'ij g'uncha bo'lib yotibdi. Buni olganingizdan keyin shunaqangi chiroyli bo'lib gullab beradi do'stlar. Ko'rgan odam havas keladi. Azaliyan kichkinalardan ham so'raydiganlar bor, albatta. Mana kichkinalardan ham olib qo'yganmiz do'stlar. Holatlari shunaqa holatda bo'ladi do'stlar. 70 ming so'mdan bo'ladi. Bizni kuzatishda davom etinglar. Gulga qiziqadigan tanishlaringga jo'natib qo'yasizlar. Videoga like bosib, savollaring bo'lsa kommentariyada qoldirasizlar. Sog' bo'linglar.